Nafaqat muvaffaqiyatga erishish, balki hayotingizni mazmunli qilishga intiling. Albert Einstein. Farzandingiz birinchi qiyinchilikka duch kelganda tushkunlikka tushadimi? Beparvo va harakat qilmaydimi? O'qituvchilar va psixologlar tasdiqlaydilar. Zamonaviy bolalar o'qishga qiziqishni yo'qotmoqdalar. Ota-onalar, ehtimol ilgari o'qimishli va intizomli o'quvchilar bo'lishgandir. Lekin bugun nima o'zgardi? Qattiq tartib va intizom yo'qoldi va o'qishga bo'lgan qiziqishning yo'qligi yanada ravshan bo'ldi. Bundan tashqari, hayot sur'ati va tarzi tezlashdi. Har bir bolaning rivojlanishga ehtiyoji bor va barcha bolalar qiziquvchan, ammo kattalar ularning qiziqishi va mustaqilligini rag'batlantirishmaydi. O'rganishga bo'lgan qiziqish o'quvchining o'ziga bo'lgan javobgarligiga bog'liq. Aksariyat o'qituvchilar bolalarning o'qishga qiziqtirishni maqsad qilishmaydi. O'qish, ayniqsa boshlang'ich sinflarda ijobiy his-tuyg'ular bilan doim ravishda rag'batlantirishsiz bo'lmaydi. Maktabda, ijodda yoki sportda har bir o'g'il va qiz uchun g'alaba hissi muhimdir. Ammo bu yoshda bolalar kichik muvaffaqiyatlarni unutishadi. Bolada o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun nima qilish kerak? O'qishga bo'lgan qiziqish va maqsad. U qilayotgan narsadan zavqlanishni his qilishi va nima uchun buni qilayotganini tushunishi kerak. Maqsad qo'yish va ularga erishish, ya'ni rejalashtirish va o'z harakatlarini boshqarish. O'ziga bo'lgan ishonch, muvaffaqiyat o'ziga bog'liqligini anglash, qiyinchiliklarni yengish va vazifalarni oxirgacha yetkazish qat'iyligi. Haqiqiy qiziqish har doim bosim bilan emas, balki yorqin taassurotlar bilan bog'liq. Aks holda, o'rganishni yomon ko'rishga olib keladi. Uning tasavvurida sayr qilish va yangi dunyo ochishingiz kerak. O'zini hurmat qilish, maktabdagi baholar bolalarning shaxsini emas, balki bugungi bilimini baholash ekanligini eslash foydali bo'ladi. O'quvchilarni rag'batlantirish va maqtash. Bolalar tanqidni qabul qilmaydi, ularning miyasi faqat maqtovga javob beradi. Olimlar MRT yordamida maktab o'quvchilarining miya faoliyatini o'rganishdi va 8-9 yoshli bolalarning miyasi mas'ul bo'lgan zonalar faoliyati tanqid qilinganda o'zgarmaganligini aniqladilar. Masalan, bu noto'g'ri javob. Bu yoshda bolalar o'z xatolaridan saboq ola olmaydilar. Faqat 12-13 yoshdan boshlab o'spirinlar xato va xatolar haqidagi xabarlarga emotsional munosabatda bo'lishadi va o'zlarining salbiy tajribasidan foyda olishlari mumkin. Ehtimol zamonaviy bolalar uchun eng foydali mahorat bu ma'lumot oqimiga moslashishdir. Farzandingizga katta ma'lumotdan asosiy narsani olishga o'rgating va shunda unga muvaffaqiyat uchun eng muhim narsani topishni o'rgatgan bo'lasiz.